Akalar, xudo xohlasa, so'rilarimiz bitta. Bitta ko'rsatib yuboring so'rilarimizni. O'zlaring bitta baho berib o'tib ketasizlar. Assalomu alaykum, biz uzoq yaqindan kuzatuvchilarimiz. Xudo xohlasa, navbatdagi so'rilarimiz, xudo xohlasa, bitirildi. Под ключ holatda laklarini sepib oldik. Bitta so'rilarimizga ko'rib bitta baho berib ketasizlar, akalar. Yoqsa, bitta layk turib ketasizlar, akalar. Xudo xohlasa, bu so'rimizni ma'lumotini beradigan bo'lsak, размер larimiz 3 metrga bunaqasi 2,5 metrligidan bo'ldi. Taxtani eng oliftasi bo'ladi-yu, shunaqa materiallardan ishlatildi. Toza ko'zsizidan. To'rtta oyog'imiz qattiq materiallardan, qolgan joyi российский сосна taxtadan ishlatildi. Mana bilamiz, дела deb aytadigan bo'lsak, gulxo'y holatda дела li bo'ldi. Полный atrofi baquvvatidan, лага larimiz beshtadan tashlandi. Pollarimiz quruq, ko'zsiz holatda, qolgan tomonlari ham, mana tepalarida перила lari bor, гладкий holatda. Xo'p, akalar, bundan ikkita bo'ldi. Bunisini ham bitta ko'rsatib yuboraylik. Aka ukalar, hoji onalar, hoji otalar bemalol uyingizga tushadigan размер bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Buni размер i ham 2,5 ga 3 размер da bo'ldi. Bemalol 10 kishi bexijolat o'tiraveradiganidan bo'ldi. Ishlarimizga baho berib o'tib ketasizlar. Holatiga so'rimiz yoqqan bo'lsa, layk urib ketasizlar, akalar. Xudo xohlasa, kimga zarur bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab доставка si mavjud. Xohlagan joyingizga yetkazib bera olamiz. Xudo xohlasa, albatta kelishilgan holatda. Narxiga keladigan bo'lsak, akalar, joyida 6 million so'm deyapmiz. Xudo xohlasa, ozgina kelishtirib beramiz. Yana ham zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Yana bitta ma'lumot aytib o'tib ketaman. Siz Rossiyadasiz yoki chet elda ishlayapsiz. Uyda hoji ona, hoji otalar kelib qoldi, masalan, yoki hoji onaga bitta so'ri tug'ilgan kuniga yoki bir marosimiga bir sovg'a qilmoqchisiz, подарка qilmoqchisiz. Sharoitingiz bor, lekin uzoqdasiz. Bunga ham yechim bor, akalar. Kartalarimizga pulni o'tkazasiz. Bexijolat topshirib kelamiz uyingizga. Hoji ona, hoji otalarni xursand qilib keladigan доставка xizmatimiz ham mavjud. Xohlagan размер ingizni so'rini заказ berasiz. Biz sizga uyingizga yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Hammalaringni ko'ngllaringni olish uchun xizmatdamiz, xalq xizmatidamiz, akalar. Videomizga maksimal layk bosib, shunaqa chiroyli, sifatli, baquvvat, ishonarli so'ri olaman degan tanish bilishlarga yuborib qo'yasizlar videomizni. Manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasi, Alimergan qishlog'idan bo'lyapti, akalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar, quyidagi raqamlarga bog'lanaverasizlar. Kuzatishda davom etasizlar. Подписка, layk urib qo'yasizlar, tirs etkizib. Omon bo'lasizlar.